Albert Espinoza'ning Sariq olam asari motivlaridan foydalanilgan. Yaxshigina qizga o'xshaydi, ochiq ko'ngil, fe'li ham yaxshi, kiyinishi ham, o'zini tutishi ham. Bu qandaydir o'yinga o'xshaydi. Qanaqa o'yin? Har holda cho'loq oyoqlaring shaxmatda senga xalal bermaydi. Menga qara. Bo'ldi qilay. Ular meni tushunmaydilar. Tushunadilar. Har bir ona o'z farzandini tushunadi. Bu juda ham qiyin. Assalomu alaykum. Kafega borishibdi. Yigitlar sigaret chekishmoqchi bo'lib turishgan ekan. Men ularni bu yo'ldan qaytardim. Sekirra? Ana bo'ldi. Bu eritmalar senga ko'mbayga yetadi. Bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Vrachlarga ayt. Dam olish kuni bizga ruxsat berishsin. Ancha sog'ayib qoldim. Nima sababdan? Hali to'liq davolanmagansan. Mana, kapilyatsiyalaring bor. Men konsertga bormoqchi edim. Aziz bilan aylanib kelmoqchimiz. Konsertlarga ruxsat yo'q. Infeksiya yuqtirib olishing mumkin. Undan ko'ra shu yerda biror qiziq mashg'ulotlar bilan shug'ullan. Mana, masalan, kitob o'qi. Zerikmaysan. Men bu kitoblarni o'qib o'rganman. Men faqat Azizni xursand qilmoqchi edim, xolos. Qoidalar ham jonga tegib ketdi. Tushunarli. Umiddan qochmoqchimisizlar? Aziz senga shunaqa dedimi? Bu gap qayerdan topding? Jonibek, meni hamma narsadan xabarim bor. Menga qara. Bir insonni yaxshi bilmasdan turib, uni ayblash yaxshi emas. Meni ham bir do'konam bo'lar edi. U bilan juda yaqin edik. Kinoteatrlarga borardik, kechgacha shahar aylanardik, chaqchaqlashardik. Ha, u ketdimi? Doim bo'lmag'ur savollar berasan. Gapim oxirigacha eshitgan? U do'konam bilan meni maqsadlarim turlicha edi. Shuning uchun ikki xil yo'ldan ketdik. U boy oiladan edi. Meni kamsitishdi. Keyinchi? Keyin u yolg'iz qoldi. Chunki uning atrofdagilari faqat puli, boyligi, mansabi uchun gaplashishardi. Shunda do'st tanlashda adashma demoqchimisan? Men aytmoqchimanki, muhabbat buyuk tuyg'u. Uni pulga sotib ololmaysan. Mehr, do'stlik ham xuddi shunday. Haqiqiy do'stlarga sen doim kerak bo'lasan. Menga qara. Aziz meni haqiqiy do'stimmi yo'qmi, buni bilmayman. Lekin u yaxshi yigit. Ko'ngli toza bo'ldi. Mayli, ko'p gaplashib qoldik. Boshqa bemorlarga ham qarashim kerak. Sabina. Qachon muhabbatimni qabul qilasan, bilmayman. Ishon, men bilan baxtli bo'lasan. Mana, hozir xamir tayyor bo'ladi. Shakar olib kelib yaxshi qilsa. Menga xamir yoyish varasanmi? Yo'q. O'zing zo'r qoryapsan. Bemalol qoraver. Bu oshxona xodimlar uchun. Bemorlar kirishi mumkin emas. Ular qoidani buzishyapti. Ha, bizning shifoxonamizda mana shunday kutilmagan tashabbuslar ham bo'lib turadi. Menga qara. Bu tayyorlayotganingni o'zing ham yeysanmi? Bular o'zi aslida senga mumkin emas deb eshitgandim. Ha, mumkin emas. Menda qand kasali bor. Ozmas. Shuning uchun parhez tutishimga to'g'ri keladi. Lekin oshxonada ko'p bo'laman. Lekin bilasanmi? Qiz bolalar o'zi pazandalik sirlarini bilishi kerak. Har holda seni ham qachondir to'ying bo'ladi. Noto'g'ri tushunmayu qo'yaver. Tushundim. Asiz bekin.
Sabinam. Ortiqcha harakat qilma. Kapelizalaringga ehtiyot bo'l. Bo'pti, o'zim bilaman. Seni bilib bo'lmaydi-da. Yo'q. Qaraganda o'zingga. Xormaylar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, shunchaki. Yaxshi. Menga qaranglar. Vaqtimiz juda ham oz. Umid tezda kimyoterapiya olish kerak. Hujjatlarni tayyorla. Xo'p bo'ladi. Doktor. Umid keyinchalik sport bilan shug'ullansa bo'ladimi? Men birorta bir bemorning ahvoli haqida sen bilan bahslashmoqchi emasman. Bu kasbimni etikasiga to'g'ri kelmaydi. Mayli, meni qiynayotgan savollarni havoga uchiraman. Agar Umid sog'aymasa, nima bo'larkin? Mayli, unda seni alohida belgilab qo'yaman. Savollaringa javob berish uchun. Rahmat, Jasur aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, siz kim oldiga? Men o'g'limni oldiga kelgandim. O'g'lingiz kim? Oya. Kutmagandingiz, to'g'rimi? Bizni shifoxonada mana shunday kutilmagan shoular ko'p bo'lib turadi. Ha, shou deganim tushunarlidir. Men sizga giyohvand emasman. Xohlagan yo'lingiz bilan tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Sigaret chekibsan. Jazolash uchun shuni o'zi yetarli. Siz menga xo'jayin emassiz. Yana qaytarib aytaman. Laylo, men seni kelajagingni o'ylayapman. Meni kelajagimni o'ylash sizning ishingiz emas, xo'pmi? Mayli, unda o'zing bilasan. Hozir seni kayfiyatingni ko'taraman. Tushunmadim. Ana. Bu nimasi? Ko'ryapsanmi? O'z palatamga bora qoling. Menga qara. Bu seni tarbiyalash uchun ideal joy. Qani, oldim ketish. O'g'lim, bu yerda nima qilyapsan? Qara, ozib ketibsan. Bu aravaga nega o'tirding, bolam? Men kasalman, oya. Bular menga qarayotgan vrach. Bular senga qarayotgan vrachmi? Ha, Jasur Akmalovich. Bolam, nega men sen haqingda hech narsa bilmayman? Hech kim menga xabar bermadi. Faqat bir sinfdoshing qo'ng'iroq qilib, oyog'ing og'riyotganini aytdi xolos. Nega menga hech kim qo'ng'iroq qilmadi? Sizni o'lgan deb o'ylagandik. O'lgan? Qalga Umidsiz haqingizda shunaqa ma'lumot bergandi. Nima? Yolg'onchi. Jinni voy. Oying yo'qmi seni? Men sizni men uchun o'lgan deb aytgandim ularga.
Ana bo'lmasa. Umidning hayoti serialimizni o'zgartirib yubormasa bo'ldi. Bo'lsam senga nima? Keling, birga o'ynaymiz. Men o'ynashni bilmayman. Bo'lmasa menga ertaga aytib bering. Salom. Mening ismim Zumratoy. Qimmatni yo'qotib qo'ydim. U o'rmonda adashib qolgan bo'lsa kerak-a? Sandiq olaman deb uydan chiqib ketdi. Bu yerda ne eshitganman? O'ynamasiz ketdim. Boshqasini bilmasam nima qilay? Ana shunaqa jonginam. Qizim. Labbay. Seni qo'ling juda ham yengildi. Rahmat. Arzimaydi amaki. Ko'zlaringda g'am ko'ryapman. Tinchlikmi? Sizga bitta savol bersam maylimi? Mayli. G'am alamsiz inson bo'ladimi? Bulutsiz osmon bo'ladimi? Yoki yomg'irsiz bahorchi? Bu savollarning javobi oddiy. Hayotimizdagi g'amalam osmondagi bulutga o'xshaydi. Bahor kunidagi yomg'irga o'xshab o'tkinchi. Ularsiz hayotning qizig'i yo'q. Buni axir Alloh yaratgan. Demak, taqdirni o'zgartirib bo'lmas ekanda. Taqdirni bilmadim, lekin kelajakni o'zgartirsa bo'ladi. Bu o'z qo'limizda. Kelajakni o'zgartirish dunyo qarashini o'zgartirishdan boshlanadi. Bu senga. Rahmat amaki. Arzimaydi. Keling endi, ukolingizni ham qilib qo'ya qoling. Ha, mayli. Qalaysizlar qizlar? Voy. Tomi ketganmi? Aziz, qayerda yuribsan? Men seni qidirib yuribman. Tinchlikmi? Tinchlikmas. Charosda muhim ishim bor. Qanaqa charos? Charosdan ham muhimroq ish bor hozir. Xo'sh, tinchlikmi? Xonadoshi Umid bor-ku? Aha. Ikki oyoqli ko'cha bezorisi ekan. Nimaga unaqa deyapsan? Uning onasi tirik ekan. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Meni o'z tuqqan onam o'g'limni menga qarshi qilib qo'yibdi. Mana bu hujjatlarni to'ldirishingiz kerak. Bilganlaringizni pastdagi bo'sh joylarga yozib qo'ying. Umid men o'g'lim. Undan boshqa farzandim yo'q. Mayli, nimalarni to'ldirish kerak? Turar manzilingiz, chunki birga yashashingiz tekshirilishi mumkin. Birga yashashimiz. Men uni hatto o'zim bilan birga ishimga ham oborardim. Qancha qiyinchiliklar boshimdan o'tgan. Eslagim ham kelmaydi. Oying nima ish qilardi o'zi? O'qimaganliklari uchun tayinli ish qilmaganlar.
Harqil kafelerde işlegeler. Yaşlıgımda ona mekranı meykeligini bilmeyi uzgen ben. Men qayerda bo'lsam ham, bolamni o'ylardim. Issiq ovqatlar pishirib berardim. Ovqatlarni ham o'zim isitib yerdim. Uyda ko'p yolg'iz qolib, onamni sog'inardim. Ular esa menga umuman e'tibor bermasdilar. Nima bo'lgan taqdirda ham uningdan nafratlanishga haqqing bormi o'zi? Siz onasiz. Shunga majbur edingiz. Ikkingizga ham maslahatim. Gina qudratlarni unutinglar. Va yarashib olinglar. Agar men buni xohlamasam-chi? Mana. Bu hujjatlar bo'ldi. Hozir yana o'q qog'ozlar olib kelaman, yozishingiz mumkin. Shuncha yozuvlar kimga kerak-a? Umid bu yerda qancha yotadi? Bir haftam? Balkim ko'proq deb qo'rqaman. Nega? Singan oyoqni davolash shunchalik qiyinmi? Umid oyoq sinmagan. Nima bo'lgan? Payi cho'zilganmi, qayrilganmi? Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham, uni qachon olib ketaman, shuni gapiring. Kechirasiz. Biz bu haqida Umidni buvisiga aytganmiz. Bilishimcha sizni xabaringiz yo'q. Yo'q. Umid saraton kasalligiga chalingan. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Afsusdaman. Demak, sen aytishing bo'yicha uni oyisi bor, to'g'rimi? Sen qayerdan bilding? Qayerdan bilardim? O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yolg'on chiqqanlar bizni aldagan ekan. Men bir narsaga tushunmayapman. O'lim bilan ham hazillashib bo'ladimi? Nimaga aynan u bizni aldagan? Ey, sababi bizni mensimagan. O'zi rostdan ham rak bo'lganmi? Sochlari ham to'zib o'sib yotibdi-ku. Unga hozir qanchalar qiyinki? Qanaqasiga qiyin? O'zing o'yla, bu katta tragediya. Uni uyda qandaydir ko'ngilsizlik bo'lgan. Va u uydan qochib ketgan. Endi uydagilarga qarshi chiqqach, yuragida qandaydir tuyg'ular kechmoqda. Charoz to'g'ri gapiryapti, Jonibek. Umidga qanchalik og'irligini tasavvur qilib ko'rishimiz kerak. Aziz, sen ham tarafini olyapsanmi? Tarafini olishmas. Hozir uni yonida dalda bo'lishimiz kerak. Men ketdim. Ey, menga qara, Charoz. Ey, Jonibek. Bo'ldi, qo'y, ketdik. O'zing bilasan. Umid, bemavrid keldimmi? Yo'q. Iltimos, ikkalamiz gaplashib olaylik.
Men qo'rqib ketyapman. Siz qo'rqmang. Qolgan asablaringiz ham tamom bo'ladi. Maqsadingiz nima o'zi? Nima uchun keldingiz, oyi? Bu yerga senga yordam berish uchun keldim, Umid. Sen meni o'g'limsan. Sen hozir kasalsan. Senga ko'proq e'tibor kerak. Men saratonman, oyi. Rakman. Bu nimaligini tushunasizmi? Bu sizga shamollash yoki gripp emas. Limon choy ichirib, maktabga jo'natib yuboradigan. Men o'lishim mumkin. Buni qanchalar jiddiy ekanligini bilaman, bola. Bilasiz. Bu ham yo'qlar. Siz meni ularga tashlab ketdingiz. Endi hayotimga qaytib keldingizmi? Bunaqasi ketmaydi. O'g'lim. Kechir meni. Men seni tushunaman. Balki bu Xudo tomonidan xatolarim uchun berilgan jazodir. Bu muammoni hal qilmaydi. Meni faqat doktor Jasur Akmalovich qutqarib qolishlari mumkin. Bola, men seni o'ylayapman. Agar chindan meni o'ylayotgan bo'lsangiz. O'g'lingizdan voz kechish haqida tilxat yozib bering. Va kelajagim bilan boshqa qiziqmang. Qanchalar surbetlik. Sena. Aniq menga qarshi qayrashgan, tushunardi. Eslaysam. Bolaligingda kelamiz. Har xil o'yinlar o'ynardik. Musobaqalar uyushtirardik. Eslaysanmi, Umid? Tushunarli. Mayli, roziman. Agar men yutsam, tilxat yozasiz va ketasiz. Mabodo men yutsam, seni onang bo'lib qolaman. Agar bu holatni tushungan bo'lsangiz, befarq bo'la olmasligingiz aniq. Gün ertalab dorilaringni ichyapsanmi? Ha. Voy maladis. Qani, yura qol. Sariq dori deysanmi? Ha. Tushlik payt sariq dori berishardi. Kun ko'k dorini ham berishadimi senga? Ha, kechqurun berishadi. Men senga olib kelaman. Rahmat. Benim çocuklarım kusarmayacak. Bunları yemek gibi vereyim. Mayla, geliştik. Senin yanı şekerim sen. Ben şekermez ben. Açığım ben. Bildiniz mi? Kanı, bırakma kızım. Şuna kanı. Dedin bir yerde. O hazır ki dedi. Durakal. Bu yog'i endi oshib ketdi. Bu bolalar bemor bo'lsa. Har xil gaplarni gapirish yaxshi emas. Bilaman. Lekin men sizga otga qo'shilgan arava emasman.
xohlagan joyingizga meni sudira olmaysiz. Agar meni va boshqalarning analizlari salbiy chiqqan bo'lsa, sizga nima? Nimaga hamma narsaga aralashurasiz? Endi menga baribir. Bilganingni qil, tushundingmi? Vaziyat keskinlashdi. Uni hal qilish kerak. Janubek, yana qanaqa fokus qilyapsan? Men umid bilan uni onasini musobaqasiga bukmekerlik qilyapman. Agar xohlasangiz, siz ham pul tikishingiz mumkin. Nima? Pul tikish? Ona va bola o'rtasida musobaqa o'yishtirmoqchimisan? Xo'sh, buni nimasi yomon? Ularni o'zlari boshlashdi. Muammo nimada? Muammo shundaki, o'yinlar qonunan taqiqlangan. Bunaqa o'yinlarni jamoa joyida tashkil qilsang, sen jarimaga tortilasan. Jiddiy gapiryapsizmi? Yoki Farida opa meni qo'rqitish uchun sizni jo'natdimi? Qanaqa tushunsang, o'zing bilasan. Men seni ogohlantirdim. Tushunarli. Mushaklar ancha yaxshi. Qon bosimi ham joyida. Yaxshilab tekshirdingizmi? Apparatlar aldamaydi. Bilaman. Bu hayotda faqat odamlar aldaydi. Rostdanmi? Ha, bu meni hayotiy tajribamda juda ko'p uchragan. Odamlar borgan sari bir-birini aldab, firibgarlik qilib yashab kelmoqda. To'g'ri, bu yomon. Analiz natijalari chiqdi. Faqat buni men sizga ayta olmayman. Vrachcha o'zi tushuntiradi. Meni aldagan kelmayapti. Bilaman. Bemorga dardi bedavo ekanini aytish kerak emas. Seni tushunaman qizim. Tinchlikmi? Qaysi kursdoshingizga aytsam mana bo'ladi. Jasur Akmalovich. Siz bilan gaplashmasam bo'ladimi? Albatta. Yuring. Xo'sh, eshitaman. Umidni sog'lig'ini qaytarish uchun qo'lingizdan kelgan hamma ishni qiling, iltimos. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qilyapmiz. Qolgani Xudodan. U meni xuddi yalmog'izdek tasavvur qilibdi. Meni o'g'limni tasavvur judayam boy. Uni sevimli ertagi Kenja Botir. O'zi uni bunday fikrlashiga nima sabab bo'lyapti? Uning otasi bilan umid qornimdaligida ajrashganman. Men hali 19 yoshga to'lmagan edim. Katta shaharda bir o'zim yolg'iz. Pulsiz qoldim. Hayot uchun kurashdim. Bilaman, men yaxshi ona emasman.
Lekin boshqa ilojim yo'q edi. Agar u kasal bo'lsa, o'g'limni yonida bo'lishni xohlayman. U sizga ishonadi. Iltimos, umid bilan gaplashing. Undan menga imkon berishini so'rang. Yaxshi, gaplashib ko'raman. Rahmat. Nima izlayapsan? Oyimdan qanday qutulish yo'lini? Oh, zo'r. Lekin aytib qo'y. Sen izlayotgan joyda qanaqadir qurollar yoki pichoqlar saqlanmaydi. Yo'q, faqat sovuq qurollar emas. Bilmadim. Lekin qandaydir yo'lini topishim kerak. Hayotimni o'zgartirar balki. Menga qaro umid. Belki oyingni bu yerdaligi sen uchun yaxshidir. U ancha qayg'uda. Senga chindan yordam berishni xohlayapti. Belki birga bo'lsanglar onalik mehri qaytarmidi? Yo'q. Bo'lmaydi. Oldinda seni uzoq davolanish kutmoqda. Ximiya, operatsiya. Hammasi og'ir kechadi, bilaman. Shuncha yillik tajribamdan shu narsani aniq bilamanki, bemorni dardi uchun eng yaxshi davo bu yaqinlarining mehri va ko'magi. Menda faqat siz borsiz. Men oddiy doktorman. Seni qarindoshing emas. Umid ko'rgani bor deymi? Borsam Oysi yonida ekan. Bezovta qilgim kelmadi. Ey, kitobni joyiga qo'y. Bu o'sha detektivlarning kitobimi? Shunaqa desam bo'ladi. Yuragi bo'shlab o'qolmaydi. Seni yuraginchi? Uni sindirgansan. Aziz, sen hayotda sabrsizsan. Qaror qabul qilishda doim shoshqaloqlik qilasan. Keyin esa o'zing qiynalasan. Haqsan. Men qiziqqonman. Tez yonib ketaman. Tan olish keragi yo'q. Men buni bilaman. Men qizishib ketib, hammasini barbod qilganman. Endi esa afsusdaman. Nima? Sen afsusdamisan? Charos. Operatsiyadan keyin o'lishim mumkinligini o'ylab qo'rqib ketdim. Seni azobga qo'ymoqchi emasdim. Shuning uchun janjallashib qoldik deb o'ylaysanmi? Aynan shuning uchun. O'zimcha qaror qildim. Buni nimas kulguli? Sen kulgilisan, aziz. Sen aslida o'lishdan emas, yashab ketishdan qo'rqding. Buni noto'g'ri. Men haqiqatan o'lishdan qo'rqdim. Menda shundoqqina voz kechding. Chunki atrofingdagi qizlarga o'xshamasdim. Sochim sariq emas. Klublarda o'ynab yurmayman. Umuman odatiy hayotda sen menga qaramasding ham. Uchrasha boshladik. Lekin sen o'zgarib qolding. Men andishamni noto'g'ri tushunding. Agar operatsiyadan tirik chiqsang, yana meni tanlashdan qo'rqding. Bu noto'g'ri. Sen adashyapsan. Nahotki. Tan olging kelmayaptimi?
Men seni senden ham ko'proq sevardim. Sen buni boshqalar bilishini xohlamading. Mana shuning uchun sen mendan voz kechding. Salom. Ay Sabina, to'xta. Mana buni kimdir senga tashab ketdi. Menga? Ha, senga. Rahmat. Mayli. Menga shunday gaplarni gapirdiki. Nima dedi? Aytganim bilan sen ham tushunmaysan. U charos bilan o'rtamizga suqilyapti. O'zini ortiqchaligini bilmayapti. Shunaqa degan? U yolg'onlariga bizni ishontirdi. Onasini o'lganligini aytdi. Men senga nima degandim? Qalaysan, Umid? O'zingni yaxshi his qilyapsan? Yaxshi. Oyog'ing yaxshimi? Yaxshi. O'rtacha. Men qarab, sen kimsan o'zing? Karib dengizi qaroqchisimsan. Tushunmadim. Biror ta muammo bormi? Men qara, biz senga ishongandik. Ham dard bo'lgandik. Endi esa kimligini ham bila olmayapmiz. Aziz ta. Sen bizni aldading. Men seni do'stim degandim. Bizga qo'l siltading yoki nima bizni past ko'ryapsan? Men hayotda yashab qolishga urinyapman. Bularga har doim aytib turish kerak. Baribir meni tushunmaysan. Men sizlardan bunaqa do'stlik kutmagandim. Tushunmadim. Har holda senga o'zim g'amxo'rlik qilaman. Tez orada bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bir-birimizni xafa qilishni bas qilaylik. Men hamma yomonliklarni unutishga harakat qildim va bunga tayyorman. Juda soz. Do'stlikmi? Kimdir shokolad bilan sevgi maktabini tashlab ketibdi. Hali maktabga borsam Laylo kimligini ko'rishadi. Shoshma, shosharlik qilma. Hali oqshom qanday bo'ladi? Senga maslahatim, bundan keyin sog'lig'ini qadriga yetgan. Uni asrab avaylash o'z qo'limizdadir. Qani, yura Umid. Bo'la qoling. Yuring.